Men kosmetikalarda asosan pomada ishlataman. Ichida juda ham ko'p pomadasi bo'lgan boks yig'ib bering, qolgan narsalarni o'zim tanlayman dedilar. Bu boksga zo'r mos tushadigan 6 tali pomada naborimizdan qo'shdim. Keyingisi bo'lsa shunaqa so'mchikali pomada. O'zini oynalari bilan bo'ladi, juda ham udobni. Makiyajingizni zo'r yotqizib beradigan 12 tali meshokli kis nabor. Podvodga chizolmaydigan qizlarimiz uchun avtokarandashli qora qalam. Yuzni namlantirib, toshmalarni tinchlantirib beradigan увлажняющий krem. Hamma yuz tipiga tushadi, даже toshmali yuzlarga ham. Keyingisi oqartirib namlantiradigan sivorotka. Ichida alfa-arbutini bor, dog'larga ham qarshi ishlaydi. Sumочкangizda berishga udobni bo'lgan, o'zini kistichkasi bilan chiqadigan 6 xil rangli blesk. Shunda persik hidi kelib turadi. Почти hamma klientlarimiz ishlatib ko'rishgan Kapuvinitin. Pomada nabori ichiga bitta velvet va pomada qo'shmasa bo'lmaydi. Rangi nude va hammaga tushib keturadigan rang. O'sha ko'pchilik qiziqqan yuz va lab uchun tint. Qo'lingizga olganingizda o'zidan rozовый оттенок qoldiradi. Yuzga forma berib modellarnikiga o'xshatish uchun contouring stick. Необычный pomada so'raganlar uchun именно shuni maslahat beraman. Idish ham необычный plus brelok bilan. Keyingisi shunaqa нежный futlarda lip oil. Bizga siyaniya berib, yana namlantirib ham turadi. Bizning magazinimizdan Begudi nabor podarka qilib qo'shib berildi. Nabor narxi описаниеda, zakaz uchun direktga yozing.